Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve salamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala şubu seyyidil ayyam künnü barçamızgi barakatli kıyam basın. Allah ta'ala künnü Allah'ımızı mağfiret kısın. Ve eşitleyken derslerini okup, anlayıp, hayata tatbik kılıçdaki Allah-u Teala hammamızı tevfik veriyen olsun. Bu ayetlenirken mavzular, Müslüman kişinin hayatı da öte bir muhum bugün mavzularını öz içi yollar. İslam'da farzan terbiyesi. Yani on dersli bir yolda İslam'da farzan terbiyesi hakkında sohbet kılıyapız. Eğer sinçkiler hep harap çıksız, ben de hammada bahetmeyim ben, Değerli hemimiz farzandlarımızı terbiyesi falan şugullanma yapız. İnsan kolay işle gerek. Bizi hani şu kolumuzdaki telefonga ya ki kompüterge ya ki televizörge bireyken vaktimizi ondan birine hem farzandlarımızı yaz etme yapız. Kısap kitaplı şeye karaganda insan bir 70 yıl yaşasa hazır yekün ki kısap kitaplı karaganda 11 yıl ömrünü televizörge birerken. 72 kirgan odamni agar 11 yili televizorga berilayotgan bo'lsa, demak umrini 7 dan 1i televizor tagida o'tib ketyapti. Lekin mana shu 70 yillik umrini 10 dan yoki 20 dan 1i farzandlarining tarbiyasiga berilganida holat nihoyatda bir chiroyli bo'lgan bo'ladi. Haqiqatan televizorda oldida nimani ko'rayotganligimizni aytmaylik-ku, televizorda oldida qancha vaqt o'tkazayotganligimizni qarasak, o'zi uyalamiz. Oshxonaga boramiz, 1 yarim soat o'tiramiz. Somovarga boramiz, 2 soat. Hamma narsaning cheki bor, chegarasi bor, ammo televizor tagida o'tirishning cheki bo'lmay qoldi. O'tgan darsimizda yosh bolalarning tabiati, fe'li, aynishligini sabablaridan mana shu televizorni ko'rib chiqqan edik. Inshaalloh davom etamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Farzand otaning davomchisi. Juda ham muhim nuqta. Kishi tug'ilib ulg'ayib, voyaga yetib, ilmi, aqli, tajribasi ziyodalashib boradi. Mana shu yo'sinda 40 yil, 50 yil umr ko'radida katta bir narsaga ega bo'ladi. Hayotiy tajribaga, ilmga, ma'rifatga. Va mana shu 50 ga kelgan odammi, adashmayman agar aytsam, hammasi qaniydi hayotim yangitdan boshlansa deydi. Nimaga unday deydi? Chunki mana shu 50 yilda to'plagan narsasini hayot yangitdan boshlansa, boshidan ishlatadi. Ammo bu narsaning iloji yo'q. Aytadiki, agar shu narsalarni avvaldan bilganimda hayotimni boshqadan boshlar edim, Robbim aytganidan bir qarich ham chiqmas edim, saodatli bo'lardim. Falon xatolarga yo'l qo'ymagan bo'lar edim deb aytadi. Birodarlar, agar biz hayotimizda 40 yilmi, 50 yilmi, 60 yilmi xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsak, bular o'tdi ketdi. Tuzatishni iloji bormi? Yo'q, chunki o'tdi ular. Tarbiya ulamolari aytadi, yo'q, tuzatishni iloji bor deydi. Qanday iloji bor? Farzanding shu xatolarni yo'l qo'yishiga sen yo'l ochib berma. Sen qilgan xatolaringni farzanding takrorlamasin. Shunda shu xatolarni tuzatgan bo'lasan, shunda shu xatolarni sen qilmagan bo'lasan. 50 yil ichida, 40 yil ichida, 60 yil ichida to'plagan tajribangni, ilmingni, ma'rifatingni, saqofatingni yo'q bo'lib ketishiga yo'l qo'yma. Bolangdan qizg'anma shu narsani. Shunda sen shu xatolarni qilmagandek bo'lasan. Chunki bolang, birodar, seni davomching, seni davoming. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iza matal insanu inqata'a amaluhu." Agar İnsan bolası vafat etse, adam vafat etse, hemme amelleri tohtaydı. Hemme amelleri üzüledi. İlla min thalat. Fakat üçte amelden onge savab barıp duradı. Sadakatun cariyatun, yürüp durgen sadaka, ve ilmun yuntefe'u bihi, adamlar faydalanıp durgen ilim, ve veledun salihun yed'u lehu. Onu hakkıge dua kutup durgen salih farzand. Kareler, üçte nerse, sadaka cariye, ilm farzand. Alloh taolo mana shu 3 ta narsadan 2 tasini hammaga ham beravermagan. Alloh taolo rizqni har xil bo'lishini xohlagan. Kimda qo'lida davlat bor,
sadaka cariye kılış imkaniyatı var. Kimde kolu da şu devlet yok. Mana endi qarang. Qo'lida davlati bo'lmasa, Alloh taolo ilm bermagan bo'lsa, bu ham ko'pchilikda yo'q. Nima bor? Farzand bormi? Boy odam moli dunyosini sarf qiladi. Oxiratiga ishlaydi sadaqa joriya. Ilmli odam ilmini sarflaydi, sadaqa joriya qiladi o'ziga. Endi ilmi ham, puli ham bo'lmagan odam bolasini tarbiya qilsin birodarlar. Chunki bola bor. Uni tarbiyasi yo'q. Bola bor. Uni siz orqasidan duo qilib jo'natib turadigan qilib tarbiyalashlikka bo'lgan ehtimom yo'q. Kishi haqiqiy saodatni qachon topadi? Bizga ana shu g'arbda tushunchalar kirib qolgan, dunyo matohi zo'r bo'lsa, hamma yo'g'i tekkiz bo'lsa, yo'q unaqa emas. Saodat bu bilan bo'lmaydi. Chunki o'sha narsaga yetgan odamlarda hayotini qarang, shu g'arbliklarning o'zini. Hayot xotirjam emas, hayot saodatli emas. Musulmon ota haqiqiy saodatli qachon bo'ladi? Qachoniki o'zini bolasi Allohdan haqiqiy ma'noda qo'rqayotganligini ko'rganida. Bolasini haqiqiy musulmon bo'lib ulg'ayotganini ko'rgan paytda quvonadi. Bu so'zlarda takror aytyapmiz. Takrorlashdan maqsadimiz nima? Tarbiya qanchalik muhim narsa ekanligini bir qator eslab qo'yaylik. Chunki bu shunday ishki sizdan boshqa hech kim qilmaydi. Agar farzandingiz Allohni tanigan, taqvodor mo'min bo'lib katta bo'lsa, buni orqasidan siz topadigan saodatni millionlagan pullar, katta-katta kursilar, mansablar bera olmaydi. Dunyoning hamma zeb-ziynatini toping. Bu narsalar sizga farzandingiz taqvodor ekanligini ko'rib topgan huzuringizni bera olmaydi. Bundan tashqari, ana shu sog'ligingizni, vaqtingizni, umringizni boy berish hisobiga topgan mol-u dunyoingiz dunyodan chiqib ketayotganda bilasizmi qanaqa alam bo'ladi sizga? Avvalgi darslarimizda aytdik. O'sha dunyoni zo'r qilib qilib qo'ygan, uylarni sotib qo'ygan ana shu boy o'lishi aniq bo'lib qolib, banisada yotganida oshnasiga birodar, ichimi nima yemiryapti aytaymi deydi. Shuncha narsa qolib ketadimi buroqga? Ya'ni men o'lsam xotinim erga tegadi. Meni qilgan mehnatimiz samarasini kim ko'radi? Begona erkak ko'radimi? Demak, bolada tarbiyasini tashab qo'yib, faqat dunyo bilan shug'ullangan odam shu dunyosidan yoki mansabidan ajrayotgan paytda alam qiladi. Ammo agar farzandini shariatimiz ko'rsatganidek tarbiyalagan bo'lsa-chi? Dunyodan ketyapti, 3 ta yoki 4 ta farzand yoki 5 ta farzandi namozda ekanligini ko'rsa, har kuni namozining orqasida Robbighfirli va livolidayya deyishini bilib olsa, bilasizmi qanaqa bir huzur bu? Bu ota, bu ona bekorga yashamayapti dunyoda. Demek bu sözlerde açışımızdan maksat buradalar, farzandlarda terbiyesini muhumat taşlar koyup olmayın. Bu, şimdi bir muhum masala ki, bir bola yaş terbiye kılındı, minlegen başkaları yokşap, yaş insan bolu yetişti. Mesela, sizi bolayız, geleceği de, kendi insan boluşuna, bilesin mi? Bilmiyorsunuz. İhtimal terbiye kısız, zor oğlum bolu yetişer. Zor qori bo'lib yetishar. Zor bir dunyo fanlarida bir yangi bir kashfiyotlarni kashf qiladigan olim bo'lib yetishar. Yoki davosi yo'q bo'lgan shu kungacha kasallarni davosini topadigan zo'r tabib bo'lib yetishar. Agar tarbiyasi bilan shug'ullansangiz. Agar tashab qo'ysangiz, shundaygacha qolib ketishingiz mumkin. Shuning uchun birodarlar, ota-ona o'zini oldida qanchalik katta savob eshiklari, ko'p savob eshiklari borligini esdan chiqarmaslik kerak. Siz özünüz yetolmagan cho'qqiga farzandingizni yetkizishingiz mumkin bo'ladi. To'g'rida shu bolalarda deb yuribsizlar birodarlar. Sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay, safarda, musofirchilik, begona yurtlarda yurilibdi mehnat mashaqqat chekib. Nima deb? Nima deb yuribdi shular hammasi? Bolam deb yuribdimi? Bolangiz uchun umringizni tikib yubordingizmi? Keling endi tarbiyasi bilan ham shug'ullanib qo'ying, bola siz uchun ishlasin. Siz o'tib ketganingizdan keyin فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك الله تعالى Qur'onda Ibrohim alayhisalom haqida shunday deydi. Endi qachonki u Ibrohim alayhisalomning o'g'li Ismoil qachonki u bola Ibrohim bilan birga yuradigan bo'lgach farzandingiz yoningizga kirdi, yetalab yoningizda yuradigan bo'lib qoldi.
Ancak önce karizi yarab kaldı. İş bürüsüz bacarı koyadı. Hala pul top gelişine etme yapan. Koyu karab koy dediniz, agar otu şap koy dediniz, kesiz kıp koygen. Bılası mı gana kursan? Bu atalar bıla deyindi bunu. Maşından yuvup koy dediniz, kesiz yuvulgen. Özüz yuvarı dediniz. Bunu körüp atacı da bir katlı kuvanadı. Katlı kursan burada. Bu Allah'ını bergen nimeti. Bu hayattaki endi kaçanı ki o bala İbrahim bilen birge yüredigen bölgeç. Bana şu sözü yeti var bir yaşımız gerek. Kişi kursan boladı. Farzantı balakat yetkenini körüp. Kişi kuvanadı balasını boyu bastığını körüp. Kişi kuvanadı balasını okuyken Kur'an'ını körüp. Kişi kuvanadı atasının hizmetini kılıyken körüp. Nima uchun bu ota xursand bo'lyapti? Nima uchun bola shunday bo'ldi? Bu ota tarbiya qildi. Bola tarbiya ko'rdi. Endi yana shunday farzandlar ham bor. Buni aksi bo'lgan, buni teskarisi bo'lgan. Ota-onasini faqat undiradigan, ota-onasini biror bir kor yaramaydigan, faqat ota-onasini mushkulaga tiqadigan. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Uni ham boyaga narigini ham otasi tarbiyaladi, onasi tarbiyaladi. Buni ota-onasi beparvo tashlab qo'ydi. Bolalarda yomon bo'lib ketganligini yoki farzandingizni itoatsiz bo'layotganligini birodar faqat o'zingizdan ko'ring. Faqat o'zingizdan ko'ring. Tashab qo'yuvdingiz, ko'chadan oldi. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Valohati karramna bani adama. Biz odam farzandlarini mukarram qildik. Odam bolasi mukarram maxluq. Shuning uchun Alloh taolo bandaga mana shu odam bolalariga murabbiy bo'lish imkoniyatini berdi. Murabbiy kim? Tarbiya beradigan, tarbiya beruvchi. Har bitta odam murabbiy bo'lishligi kerak o'zini farzandlariga. Har kuni o'qiymiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Olamlarning robbisi, olamlarning parvardigoriga hamd sano bo'lsin. İnsonga, musulmon odamga ilohiy ismlarning eng yaqini Rob. Ey Robbim deymiz u. Rob tarbiya qiluvchi. Tarbiya qiluvchi. Robbimiz siz bilan bizni tarbiya qiladi birodarlar. Jasadimizni tarbiya qiladi. Undan muhimrog'i nafsimizni tarbiya qiladi. Alloh taolo yengillik beradi, shukr keltirdi. Mashaqqat beradi, sabr qildi. Gohida beradi, gohida mahrum qiladi. Gohida Alloh taolo ahli haqlar bilan, solih kishilar bilan birga qiladi sizni, ulardan haq so'zda eshitasiz. Bir holatdan ikkinchi holatga ko'chiradi Robbimiz. Boy qiladi, kambag'al qiladi, sog qiladi, kasal qiladi. O'zini tanishlikka Alloh taolo siz bilan bizni tarbiya qiladi. Bizni tarbiya qiladi va bizga farzandlarimizni tarbiya qilishlikka buyuradi va tarbiyani qanday qilish kerakligini o'rgatadi. İnsan birodarlar özü şu vücudu turuşu mucize. İkide bir xil adam bo'lmaydi dünyada. İkide bir xil adam bo'lmaydi dünyada. İnsonni bir xil masligi bo'yida, bo'yi biroqga o'xshamaydi. Rangi o'xshamaydi. Yuzini tuzilishi, qoshi, ko'zi, kipriga ikkita odamni hech qachon barmoqdagi izlari bir xil bo'lmaydi. İnsonni ko'zidagi chiziqlar ham o'xshamas ekan. Maxsus shu temir quruflar bor, shunday ko'zini olib kelib turib, shunday tutsa, ko'zini jijiq qilib o'qiydi, nur endi ochiladi. Bu ham bir mo'jizalardanki, insonning barmog'i bir-biriga o'xshamagandek chizig'i. Insonning ko'zidagi chiziqlar ham o'xshamas ekan. Bu ham Alloh taolaning siz bilan bizga bergan in'omidan. Sizdagi odam yo'q. Sizdagi bor sifatlar faqat sizda bor, boshqa birovda yo'q. Bu ham Alloh taolaning bergan bizga in'omidan bo'ldi. İnsonni Alloh taolo murabbiy bo'lishiga ilhom berishligi unga berilgan in'om. Qaytaraman. Siz farzandlaringizni tarbiya qilishlikka kirishdingiz. Farzandlarni tarbiya qilishlik kerak ekan deb turib shunga qo'l urdingiz. Mana shu narsa Allohning sizga bergan in'omi, Allohning hadiyasi ekan. Qaray, tug'ilsa katta bo'lib qolar ekan-da. 8 o'qiyapsanmi? Qo'ring. Qaysi maktabda o'qiding bolangiz? Qaysi maktabda o'qiyotganini bilmaydigan otalar bor.
Neçin sınıfta okuyken bilmediğin atalar var. Balasını katı ağrıydı, nemege kızıkadı, nemesi var, nemesi yok, kızıkmediğin atalar var. Ertteki bu balalar katta olup, bala bozun bu atanın başı gel. Ota fakat uzun malamat kısın. Ayta öttük. İnsan özünü ötmüşü de geberse, kemçiliklerini, nuksanlarını, hatalarını farzandının üstüne tüzetse, demek şu hatalarını özü kımagen değil bu arada. Çünkü farzandı onun davamı, onun davamısı. Farzand eğer salahiyatlı buladığın olsa, ailenin nurga, saadetge, hursançlılıkge tolduradı. Eğer yoldan toygan olsa, aile azalarını hamasını badbaht kıladı. Kımar oynayıp, yok buldu yüküzüp, ota enasini musibatga qo'ygan farzandlar yo'qmi? Haromligini eshitib turib, ota-onasiga bildirmasdan, uyini dokumentini olib, protsentga pul olib, qo'yib qo'yib zalo qilib, uyini sotirib ko'chada qolgan oilalar chakanami? Farzand ota-onani saodatli bo'lishligining eng kuchli sabablaridan. Va farzand ota-onani baxtsiz bo'lishligining eng kuchli sabablaridan. Siz bilan bizga mashaqqat yo'q. Qana qilib tarbiyalasam ekan deb yo'l qidirmaymiz. Kitob sunnat turibdi va mana shunga asoslangan tarbiya yo'li turibdi. Biz faqat olib foydalanishimiz kerak xolos. Har doim aytamiz, olam shumul katta muammolarni muhokama qilishni yig'ishtiring. Global muammolarni gapirasiz. Falon joyda manaqa bo'lyapti, pokin joyda qanday qilish kerak, agar bunday bo'lsa yig'ishtiring. Bundan avval siz qilishingiz kerak bo'lgan bitta ish bor. Bu shunaqa ishki, sizdan boshqa hech kim qila olmaydi buni. Siz qila olasiz shuni. Va mana shu ishni sizni qilishga hech kim man qilmaydi. Hamma imkoniyatingiz bor. Nima edi bu? Oilangizni tarbiya qiling, farzandingizni tarbiya qiling, qo'lingizdan keladigan ishingiz shu. Gunoh ma'siyatda bo'roni to'foni bostirib kelyapti ustimizga birodarlar. G'arbdan ham, sharqdan ham. Buni oldida qo'lingizdan nima keladi? Qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Lekin bitta bor narsamiz oila va ularning tarbiyasi. Bir soat bahs qilamiz, hech qanday natija yo'q, hech qanday orqasidan foyda yo'q. Bola degan ishni qilaylik, kelinglar. Bu so'zlarimiz, birodarlar, yaqinda uylanmoqchi bo'lib turgan yoki yaqinda uylangan birodarlarimizga o'ta muhim. Yaqinda farzandli bo'ladi. Bu bola tarbiyasi qanchalik muhimligini bilmaydi. Tug'ib yetirib qo'yadi, katta bo'lib qoladi. Vaqt o'tgandan keyin bolani tarbiyasiz katta qilib qo'yganligini mevasini ko'radi. Oh deydi, lekin kech bo'ladi. Shuning uchun yaqinda uylanganlar yoki endi uylanmoqchi bo'lganlar yoki farzandi kichkinalar bu muhim masalaga birodarlar qattiq diqqat e'tibor qilishingiz kerak bo'ladi. Kitob-u sunnatga asoslangan, tajribalarga asoslangan tarbiya yo'lini mahkam tutishimiz kerak bo'ladi. Qo'limizdagi eng katta boylik nima? Farzandlarimiz. Farzandlarimiz. Ularni muhmal tashlab qo'ymaylik. Shuning uchun birodarlar, Allohni zikri bo'ladigan majlislarga bolalarini yetalab kelayotgan otalarni ko'rganda quvonamiz. Chunki bolasini yoshligidan haq so'zni ko'rishlikka o'rgatyapti. Yoshligidan bolasi oq nima, qora nima ajratadi. Bu bolaning tarbiyasi nihoyatda bir chiroyli ketadi. Endi o'zini holiga tashlab qo'ysangiz-chi? Kompyuter xonalarda qolib ketayotgan bo'lsa-chi? Maktabga qachon ketdi, qachon keldi, ishingiz bo'lmayotgan bo'lsa-chi? Kimlar bilan ulfat bo'lyapti, cho'ntagida pul bo'yti paydo bo'lib qoldi, telefon paydo bo'lib qoldi, beparvo tashlab qo'ygan bo'lsangiz-chi? Mevasi achchiq bo'lganda faqat o'zingiz ma'lumotli. Yosh bola xuddi bir loyga o'xshaydi. Ota-onasining qo'lida. Ota-ona kulolga o'xshaydi. Bola loy, ota-ona kulol. Xohlagan shaklingizni berasiz yoki umuman shakl bermaysiz. Tashab qo'yasiz, tushgan barobar qatib qoladi. Temirchi temir bilan ishlaydi. Duradgor yog'och bilan ishlaydi. Zargar qimmatbaho ma'danlar bilan ishlaydi. Yurist advokatlar odamlarning muammolari bilan ishlaydi. Lekin otalar va muallimlar nima bilan ishlaydi? Farzandlar bilan. Har qanday mamlakatni boyligi sanalganda oltini, kumushi, nefti, gazi, temiri gapiriladi. Lekin bilasizlarmi? Eng birinchi o'rindagi boylik deb nima sanaladi?
aholisi, fuqarolari. Neftdan ham oldin boyligi insonlar fuqarolar deyiladi. Oltinidan ham burun. Nefti bo'lsin, oltini bo'lsin, odami bo'lmasin mamlakat, bu mamlakat boy deyilmaydi. Demek eng katta boylik davlat uchun ham, siz bilan biz uchun ham farzandlarimiz. Biz islomni uyimizda, amallarimizda bo'lishini xohlaymiz. Sahobalarni tasavvur qilinglar, birodarlar. Agar ular ham hozirgi musulmonlardagi fikr bo'lganida kallasida. Hozirgi musulmonlardagi ish tutganida. Bizi yurtlarimizga islom yetib kelarmidi? Yetib kelmas edi. Bizda qabul bo'lmagan ekan ular. Bizda qabul bo'lmagan ekan. Musulmon odam hayotini odamlarga o'zidagi bor narsani berish ustiga quradi. Odamlardan olish ustiga qurmaydi. Ta'assuf, g'arb tushunchasi faqat olish. Pribil. Eng muhimi nima? Foyda olish. Odamlardan bir manfaatlanish, ulardan bir narsani undirish. Musulmon odamni hayoti atrofidagilarga yaxshiligini berish, o'zidagi bor narsani berish ustiga quriladi. Siz jamiyatga beradigan eng yaxshi narsa nima bilasiz? Yana aylanib kelib farzand deb aytamiz. Tarbiyali, yurtiga, eliga, ummatiga foyda keltira oladigan tarbiyali farzandni berishingiz. Bundan katta narsani bera olmaymiz biz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Sahih Buxoriyda keltirilgan hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Sab'atun yudhilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Rasulullah aytadilar, 7 toifa kishilar bor, 7 xil odam bor. Alloh taolo mana shu kishilarni, mana shu kishilarni hech qanday soya bo'lmaydigan kunda o'zining soyasi bilan yoki arshning soyasi bilan soyalantiradi. Imomun adil, odil boshliq. Odil boshliq, odil podshoh, odil rahbar. Ikkinchisi va shabun nasha fi ibadati rabbih. Robbisining ibodati bilan ulg'aygan yigit. Shu yigitlik davrida gunoh ma'siyatdan uzoq bo'lib ibodatda ulg'aygan yigit Allohning arshini soyasida turadigan ikkinchi odam deb aytilinyapti. Harakat qilmaymizmi shu narsaga? Inson ibodatdan uzoq yursa, baribir qaraganda ibodatga bir kun yiqiladi. Ulfatlar ketadi, salomatchilik ko'tarmay qoladi bir xilgi narsalarni. Xolasa ham, xolamasa ham qaraganda inson ibodatga yiqiladi. Lekin yoshligida qilingan ibodatchi. Warajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Yana bir kishi, uchinchi odam, qalbi masjidlarga bog'langan kishi. Masjidni yaxshi ko'radi, masjidga yuguraveradi. To'rtinchisi Warajulani tahabba fillah. Alloh uchun birlashgan ikkita odam. Alloh uchun bir-birini do'st tutgan, Alloh uchun birlashgan va Alloh uchun ajrashadi. Keyingisi Warajulun talabatu imro'atun zata mansabin va jamalin faqala inni akhafulloh. Mansablik, nasl-nasablik, chiroyli bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini tiygan erkak. Keyingisi Warajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiquhu yaminuhu. Sadaqa qilgan odamki mahfi qilgan. Chop qo'li qilgan sadaqasini o'ng qo'liga bildirmaydigan. Bu mubolag'a bu. Nafaqat akasiga, ukasiga, xotiniga, hatto o'ng qo'li bergan sadaqasini chop qo'liga bildirmay mahfi qiladi. Warajulun zakarallohu xoliyan fa fadat aynahu. Yolg'iz qolganda Allohni eslab ko'zidan yosh oqqan kishi. Mana birodarlar, 7 toifa Allohning arshini soyasida turadi. Jannati degani bu. Odil imom va bizning darsimizga tegishli nuqtasi yoshligida ibodat bilan, Robbisini ibodati bilan umrini o'tkazgan yigit. Shuning uchun mana shu 17, 15, 16, 20 ga kirgan yigitlarni masjidga kirib namoz o'qiyotganini, dinini mahkam tutganini ko'rganingda inson quvonasan. Bular hozirdan shunaqa bir pokiza ketyapti. Qaraganda qanaqa insonlar bo'lar ekan bular. Bular munavvar bo'ladi yuzlari. Chunki gunoh ma'siyatdan yoshligidan uzoq bo'lgan edi. Birodarlar, o'rgataylik bolalarimizni shu narsaga. Ertaga qiyomat bor. Yoqamizdan oladi bolalarimiz. Ey ota, manaqa ishlar bor ekan. Nimaga aytmagansan deydi. Bu dunyoda-yu indamay o'tib ketarsiz. Qiyomatga borganda yoqingizdan oladi.
Şu yaş görgen bolayızı ayağa tiken kirişini xohlamaysiz. Soğuk şabadan rava görmeysiz. Ama onu terbiye kımasından taşap koyduğu bilen cehennem rava görüyorsunuz. Müslüman adam mı? Üyü cennetin bir bölge buladı. Bu hanedanda masiyet bu miydi? Uruş cencel bu miydi? İttifakçiliği buladı. Birini ikincisi hürmet kıladı. Birbirine itaat kıladı. Uruş cencel bu miydi? Bu hanedanda televizör ilah bu miydi biraderler? Avukatı yekken diyem televizörge karal mıydı? Kitap okuyken diyem televizörge karal mıydı? Oynayken diyem televizörge karal mıydı? Televizör uçadı. Mesela bir vazife katarı verişiniz gün geliyorlar. Haftada bir iki gün aile dasturhanın üstünde yığılgen de televizörde uçuruşluydu. Maşıkıp göreydik. İplay olar mikimiz. Mesela itteki bomdattan boşluyorsunuz. Kuptan geçe. Aile non işte kıladı, birge tuşlu kıladı. Keşke avukatıydı, uçurup koyuyduk. Hayır dedi, birbirimizi kıramız. Birbirimizi köremiz. Mektep iyi ne mol yaptı oğlum? Kündeli yine yap geçeyi bir köremiz. Yok. Biz ilah bu koyan televizör. Eğer bir makal okup aldın ne acayip? Eğer özge sayyaraliler deydi. Bizi küzetirse deydi. Şu televizörü ilahı bosa kere de böyle deydi. Çünkü türüble o şimdi karaydı. Kiniyatı ben bu şimdi karap duradı. Yan başıda ben karaydı. Dümçü ben karaydı. Çalkamçı şu ben karaydı. Okat yekende ben karaydı. İlahı mı ki de böyle şeydi deydi. Hak yap. Hık, sveti uçup aldı. Hıh, deydi hemen. Sıkıradı, ne kısa ki, divizyon kimde var, ikinci tane başlanıp kalıyordu, deydi. Öyle palançı dedi, sveti uçtu. Boradı. Buna kadar hanedanda buradalar Kur'an tılavatı buladı. Mehri akıbat buladı, ibadat buladı, rahim şefkat buladı. Eğer şunu deyip olsa, özü hayat tolu yatıptı meşakkatke. Köçüge çıktıyız meşakkat. Mehnet, musibet, kinçilik. Eğer ailezde bana şu İslami, imani, muhut boladıgan bosa, köçedeki müşküleler için üye girgen de yeşilip getirdik halimizden. Hayatta meşakkat müşküle köp. Ama bir tanesi var, eğer insanda şunarsa bosa, onların yengeçliği asan boladı. Üyüdeki hatırcanlık, sakine. Üyüde kadir kımmatını körüşlük. Bana şu nesalar insanlığı meşakkatla neyişliği gördüm biri. Allah da Allah Kur'an'da merhamet kıladı. وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ Dikkat kılıyorlar da Allah da Allah ne için bizge ailelerini verdi? Ne için bizge cüftlerini verdi? Hikmetini miydi? Onun ayetlerinden yana biri, o zat sizler hamdan buluşlarınız için özlerinizden cüftler yaratışı ve ortalarınızda aşinalik ve mehir muhabbet payda akılışıdır. Allah'ın ayetlerinden, möcüzelerinden. Elbette bunda fikir kıladigen kavm için ayet ibret vardır. Demek insan uyga kirgen de özünü, ayalı bilen ailesi ben hamdan buluşluğu gerek, hem fikir buluşluğu gerek, ortasında aşinalik, mehir muhabbet buluşluğu gerek. Aileden maksat şuydu. Eğer İslami terbiye bulsa ailede şu muhut buladı. Müslüman ata, ben ötken dersimizi buradalar, tabiatını aynı şey, fiilini aynı şakıda ders kıldık. Ne için balların fiili tabiatı aynıydı? Çünkü ballar kör körana, gayri dinlerine taklit kılıçtı başladı. Hakiki Müslüman ata nima qilish kerak? Bolasini tushunchalarini, bolasini qalbini, bolasini fikrini haqiqi qahramonlar bilan, haqiqi ibrat bo'ladigan odamlar bilan, kumirlar bilan to'ldirishni kerak. Sportchi, qo'shiqchi, aktyorlar bilan emas. Birodar, agar sen farzandingni qalbini mana shunday bir haqiqi ibrat bo'lish kerak degan odamlar bilan kallasini, qalbini to'ldirmasang, ishonaver, boshqa yerdan to'ldirib oladi. Payg'ambarlarga gapirib ber. Mana kim ibrat bizga? Sahobalarga gapirib ber. Tobiinlarga gapirib ber. Bular bo'lgan odamlar, real odamlar. Senga televizorni ko'rsatayotgan bari soxta, yolg'on. Agar sen bermasang shuni, birodar, bolang albatta narigilarni o'ziga ibrat qilib oladi. Payg'ambarimiz aytganlar,
Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina wala tashabbahu bil yahud wala bin nasara. O'zini boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas dedi payg'ambarimiz. Diqqat qilinglar. O'zini boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. Ona futbolchiga o'xshab yurishlik bizdan emas. Ona aktyorga o'xshab yurishlik bizdan emas. Musulmon emas u deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Yahudiylarga ham o'xshamanglar, nasoralarga ham o'xshamanglar. Rasulullohning hadisi va'id bizga. Yahudga ham o'xshama, nasoraga ham o'xshama. Kim o'zini boshqalarga o'xshatsa bizdan emas deyapti. Boshqa hadisda aytadilar, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u o'shalardan. Bas u o'shalardan. Kimga o'xshatyapti bolangiz o'zingizni? Siz o'zingizni kimga o'xshatyapsiz? Kiyinishingizda, yurishingizda, turishingizda. Musulmon ota o'zini farzandini qalbidan g'ayri dinlarga o'xshashlik rag'batini olib tashlash kerak. Qaytarib aytamiz. Musulmon ota o'zini farzandini qalbidan g'ayri dinlarga o'xshashlikka bo'lgan rag'batni olib tashlashligi kerak. Qo'lingizdan keladimi shu narsani? Qo'lingizdan kelsa bolasizniki bo'ladi. Illo ulardiki bo'ladi bola. Bu ko'rkorona taqlidni yo'q qilishlik kerak. Fozil axloq, go'zal axloq insonni tabiatini aynishdan to'sadi. Bu mavzuga tegishli eng muhim hadisimiz qaysi edi? Payg'ambarimiz aytgandilar, Imom Termiziydan Huzayfa roziyallohu anhu rivoyat qilingan, "La takunu immatan taquluna in ahsana an-nas ahsanna." Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz. Odamlar yaxshilik qilsa yaxshilik qilamiz, yomonlik qilsa yomonlik qilamiz deydigan immo bo'lmanglar dedi. Odamlar nima qilsa qilib ketavermanglar. U odamlar nima qilsa qilib ketaveradigan odamni o'zini hayotda tutgan yo'li yo'q. O'zini tanlagan bir yo'li yo'q. O'shuning uchun kim nima qilsa qilib ketaveradi shu narsani. Ha, g'ayri dinlarda ilm ma'rifatdagi, saqofatdagi yutuqlarni olamiz, ilm ma'rifatini olamiz, lekin turmush tarzini emas. Adiblardan biri aytganidek, har bir xalq ummatning saqofati asalga o'xshaydi. Uzoq yillar davomida to'plagan ilmiy tajribasi asalga o'xshaydi. Uni olamiz. G'ayri dinlardagi ekan deb turlar, uni tark qilmaymiz. Foydasi bormi bizga? Dinimizda man qilinmaganmi? Ilm saqofatini olamiz, turmush tarzini emas. Shuning uchun birodarlar, tug'ilgan kunlar, mana yaqin qoldi, yangi yillar, Valentin kunlar, yana qanday kunlar bor? Musulmonlarga yarashmaydi bu narsa. Diqqat qilinglar, musulmonlarga yarashmaydi, qolganlar qilaversin. Nimasi yomon? Biz hammaga yomon demayapmiz, biz musulmonga bo'lmaydi deyapmiz xolos. Bolani tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlardan yana bittasi bolani ortiqcha taltaytirib yuborishlik. Nimani xohlasa muhayyo qilib berishlik. Huzur halovatga o'rgatib qo'yishlik. Mana shu narsa bolani tarbiyasini buzadigan ishlardir. Nima desa bor. Nima desa bor. Nimasa ko'yini cho'kmasin. Endi Xudoim bergan shularga sarflashim kerak dedi, isrofga sarf qilib berdi. Qarab turinglar. Xalifalarda hayotdan bir ajib qissa. Bolangiz beadabligi uchun kalta yeb keldi. Bunni sindi. Beadabligi uchun, tarbiyasi yo'qligi uchun. Uni bunini kim sindirdi? Siz sindirdingiz. Agar tarbiya berganingizda shu behayolik qilmaydigan qilib tarbiya qilganingizda birov urmas edi uni. Uni bunniga kim urdi? Diqqat qilib turinglar. Xalifalarning hayotidan bir chuqur ma'noga dalolat qiladigan bir qissa. Xalifa Umaviylarning xalifalaridan Muoviya ibn Abu Sufyon roziyallohu anhu xalifa edi. Nihoyatda zakiy, xushyor odamlardan edi. Ikkita odam garra o'ynashdi. Muoviya halimlik qiladimi yoki jahl qiladimi? Bir kichkina bolaga o'rgatishdi. Xalifa minbarga chiqib ketayotganda haliginga qarab ko'zingni qisib qo'ydi. Kichkina bola. Xalifa minbarga yo'talib ketayotganda ko'zi shu bolaga tushib qoladi, xalifa bola ko'zini qisib qo'ydi. Bu yaxshi narsa emas bu. Bu xunuk narsa. Xalifa bu kishi. Muoviya ibn Abu Sufyon xushyor odam edi. Kimdir o'rgatib shekilli bunga dedi-da, indamay qo'yaverdi.
Orada vakit öttü. Şu yigit keyinçalik, keyin kelgan boshqa xalifa ham minberge chiqib ketayotganda yana bir marta ko'zini qisdi. Bu xalifa bo'ynini uzishga buyurdi. Odamlar aytishdi. Bu bolani keyingi xalifa qatl qilmadi. Muaviyani halimligiga qatl qildi deyishdi. Xulosani o'zingizlar chiqaraveringlar. Siz bolangizni shunaqa bir injiq, taltaygan, erkalangan, hamma yo'g'i muhayyo qilingan tarbiya qilib qo'ydi shunday qilib, bu bola ko'chaga chiqib, hayotda qo'shilib, odamlar bilan jamiyatda yashashligi nihoyatda qiyin bo'ladi. Qoqiladi, so'qiladi, jamiyatdan ajrab qoladi odamlardan. Kalta yeydi, surilib qoladi. Buni ko'chadagilar urgani yo'q. Sizni bolangizni ko'chadagilar urgani yo'q. Ko'chadagilar so'kkani yo'q. Ko'chadagilar ajratib qo'ygani yo'q. Kim ajratdi buni? Siz ajratdingiz. İxşavşanu fa inna ni'ma la tadum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar. Soddaroq bo'lishlikka ko'nikinglar, o'rganinglar. Yiyishda, kiyishda, turmush tarzida to'poriroq bo'linglar bizning tilda. Borini ye, borini kiyib ketaveradigan bo'linglar. Chunki ne'matlar doim bir xil bo'la olmaydi. Qizlarini erkalatgan badavlat akalar, og'zidan chiqqan narsasini muhayyo qilgan puldor akalar, qizingiz ulg'oyadi shu kengchilikda, shu erkalatishlikda balog'atga yetadi, xaridor keladi. Siz bilmaysiz kimga berishingizni, taqdir. Qo'li kaltaroq bo'lgan odamni qizingizga qo'liga berasiz. Sizni yuzda ko'rib taltayishlik sizning yuzdagi kengchilikni topa olmaydi. Natijada nima bo'ladi? Turmushlar buzilib ketadi. İmam bo'lganimiz bois, birodarlar, bu narsalarga ko'p guvoh bo'lamiz. Kuyov bolani to'g'atmabdi deydi. Kuyov bolaning sharoit otasinikidagi qamasi ekan. Qulayliklarni qilib bera olmabdi. O'zi asosiy narsa shu, lekin boshqa bir narsalar ro'kach qilinadida qizini taltaytirib yuborgan puldor akalar qizlarini uyini o'zlari buzib qo'yishdi. Ixshavshanu fa inna ni'mala tadum. O'zingizlarni yeyish ichishda, kiyim kechakda soddaroq, to'porroq bo'lishga o'rgatinglar. Zero ne'matlar doim bir xil bo'la olmaydi. Demak, bugun biz yana farzandlarning tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ayrim narsalarni ko'rib chiqqan bo'ldik. Aqulu qawli hada.